Yani bugün bakınca videolar çağırırken buldu. Bugün yanında şu ki bu ülke yangilikle bak bir etibar kalatağımız. Bu ülke yangilikle. Apple Epiphone'un kalem pruzdan olunu yaptı. Kuzakine işlep çıkarıptı. Boş, babayın boş murabbi bulup diyene. Türkmenistan'da Uzbekistan ıhtı reisliğini alıptı. Bir gün onu kanca arzonlaştırıp da bir gün arzonlaştı. Talabalar köplüğü okuduğu ve autor yetişmezliği oli talim. Nige hamon sıfatsızdıp da. Bugün talim doğrusu diyeyim ya pro değil. Olur bu. Olduğun gibi görmeye karasay. Tocuklarda yaptı. Aynı payette Tocukistan vaziyet kan denipti. Endi halk norozi bo'lgancha ham bor. Tojikiston hukumati ham xalqiga umuman e'tibor bermaydigan hukumat. Ko'plar aytishadi, mana shu Karimovni nusxasi deb. Islom Abdug'aniyevich Karimovni nusxasi. U undan ham yomonroq. Sal pal Islom Abdug'aniyevich sal pal nima qilib u baki nimadan hayiq aytdi, sal xalq saylov oldi, paylov oldilar, undan to'ldirib tashlashdi hamma joyni. Uç ay. Sivu tam uçmay, su am uçmay, gaz diyem. Uşa kumrular borcuydu, gaz di bir. Uşan dedi, kılıklar bordu. Bu Tocikistanlı prezidenti umdanam yomar rahat, iki tane tora rahat. Değiş adı. İtibar bergen bu seyle. Şu Afganistan'da giyem, Taliban'a karşı çıkıp. Şu bücreti bir adı halkı aç koyan. Bülönüme kılıp. Vaziyat ancha og'ir bo'ldi. O'zbeklar og'irroq ahvolda, iqtisodiy juda og'ir ahvolda Tojikiston. O'shanda undan tashqari ham karantinni yo'llar yopib tashlagan ekan. O'sha postlarni olib tashlanglar deyapti ekan Badoxshonda. Odamlar otib tashlagan. Bir qancha odam otib tashlagandan keyin namoyish kuchayib ketgan. Tojikistonda. Xorug shahri ekan, Xorug. O'zbekiston maktablari yetishmovchilik muammo qanday hal etiladi? Etilyapti debdi. Muammo e'tibor bermasak, o'sha e'tibor berilmaydi. Muammo ichiga katta boraveradi. O'zbekistondagi muammo. Kim hal qiladi? Bizga bilimli bo'lish kerak emas. Bilim bo'lgandan keyin talab qilishga o'tadi. Mesela hangi kub kitap okusa çünkü bunu boş karşı kıyım bulur da siyasatçılığı. Şunun için kub kitap da okutturmaya. Loj bu ise talimde savatsızlığı halkı kul kulüp satış niyeti var. O, çünkü uzları yapmış. Şimdi aklı yok da onun rehber yaptı. Bu halkı bitti, farzantı geldi ki isten cevap bu ya. Şu uca ihtiyacımız ki bu mommolarını köp, mommolarımız köp ha. Benzin, gaz, su. Hem mommolarını bitti yine içi bu. Şu yeni dinge kayıtışımız Müslümancılık. Hamazı. Bir an Xitoy'dan bastırıp gibi yaptı. Taşı, karı zorlu. Hamazı için. Bitti mommolarını. Din buna hal buna. İslam dini halkı veriyor. Müslümanlar halkı veriyor. İslamofobla hazır ateşin bulalım. Bir şu. Başka yolu yok. Özbekistan'da 2071 nafar ayol uyuna hayda bir varıldı. Baş prokuratura münge nama veripti. Baş prokuratura. Şimdi Özbekistan'da bu şey. Jalapli qilsa ham uyni o'shanga berish kerak, ayolga fohishalik qilsa fohishaga berish kerak. Xullas O'zbekiston buzilib bo'lgan, yanada buzilish kerak. Fahsh rivojlanishi kerak. Demokratiyaning o'zi asli negizi fahsh. Ana shu fahsh rivojlanib borish kerak. Masalan, shundaymi? Boshqacha emas, birodarlar. Mana aytyapti. Nega?
Uyda o'zi uyda siz qurgansiz, to'g'rimi? Masalan, erkak kishi uyda quradi O'zbekistonda, odatda ko'proq. Rossiyada masalan, qizlariga bu qoldiradi ko'proq, ayol kishi ham uy bo'lar. Lekin O'zbekistonda erkak kishi ko'proq mehnat qiladi, uyda quradi. O'zini uyida bu ayollar hozir buzuqchilik qilsa, haydavoradi tepib-tepib, haydavoradi. Endi o'shani haydamaslik kerak deyapti. Fohishalik qilsa ham kechirim so'rash kerak, kechirish kerak deyapti-ku televideniyalardan, shu top shoulardan, boshqasidan. Kechira olasizmi ayolingizni deb bu erkaklar olib chiqib, bu fohishani kechirib, shu fohishani ko'z yumib. Etdi mana shu holatda ketaveradi. Xalqni qarashini e'tiborga olinmaydi. Yerda o'sha prokurorni xotini ham fohisha bo'lib chiqsa, prokuror ham uyini berib ketishga to'g'ri keladi. Ochig'ida, prokuror ham o'sha o'zbeklar ichida yashayotgan odamlar. Shu nachalnik bilsa bor-ku, o'sha xotini fohishalik qilsa, shu xotiniga indalmaslik kerak bo'ladi. Hamma narsa, masalan, hamma nimalar rivojlanib boryapti. O'shanda buzuqchilik rivojlanib boryapti. O'zi niyat ham shu buzuqchilikda unchalik orqada emasmiz. Yetib olyapmiz-u. Alkogolizm bo'ladimi, narkotik, narkomaniya bo'ladimi, hammasida Yevropadan ko'p orqada emasmiz. Ta'lim tizimida orqadamiz lekin. O'sh tosh yangi qozon va choynik Toshqulov yotoqxonasi tashrif haqida kutilmaganmidi debdi Oliy ta'lim vaziri. Shu yotoqxonada qanday yangi choynik, yangi qozon bo'lishi mumkin debdi. Endi kim biladi, u uncha muhim emas. IBB Yunusoboddagi masjidda sodir bo'lgan voqea izoh berdi debdi. Ha, Yunusobodda masjidda rus yigiti islomni qabul qildi. Birdan bitta yigit sakrab turibdi, bu qanaqa siyosat deb baqirib, o'zidan o'zi shunaqa bir qil nima qiluvdi. O'sha hafta IBB munosabat bildiribdida, ko'p birodarlar aytuvdi, ichki ishlar tarafidan bu atayin qasddan qilingan, bu yigit yuborilgan, soqol qo'ydirib boshqa qilib deudi. O'shanga izoh beribdi. Endi u izohda aytilishicha, hozir qarang, u yigit islomni qabul qilib musulmon bo'lganligi haqida. Keyin u yigit 45 yoshli A ismli fuqaro bo'lib, ixtisoslashtirilgan tibbiy muassasada hisobda turar ekan. Bilmadim, ixtisos u jinni tibbiy muassasada hisobda tursa, ruhiy qanaqadir bir nima bo'ladi. Keyinchalik u tibbiyot muassasasida davolanish uchun joylashtirildi debdi. Shu masjidlarda qanday borib qolyapti ekan-da shu. Haqiqatdan. Shu ichki ishlar idorasiga kirib ketsa bo'lmaydi. Ko'plar qasddan qilindi deb o'ylardi. Qasddan qilmagan ekan. Qilganimiz yo'q deyapti. Ichki ishlar odami. Dixi aytayotgan yo'q, ichki ishlar xodimi. Dixi deb bilgan bo'lishi ham mumkin. Chunki ikkita tashkilotda. O'zbekiston elektromobil importi 7 barobarga ko'paydi. U elektromobillar kiryapti ekan O'zbekistonda. Ukraina sobiq bosh vaziri Radvetka Zelenskiy sudga bermoqchi. Ukrainaning sobiq bosh razvedkasi Zelenskiy sudga bermoqchi deyapti. Koronavirusning qaysi shtablari borligi O'zbekistonda aniqlandi. Tanzila Boyevaga medal berilibdi. Toshkent bog'cha mudirlari majburan ishlatilibdi. O'zi shu majburan ishlatiladi. Kapitalizm nimasi shu? Kapitalist yoki sotsialistlarning nimasi bor-ku, kommunist sotsialistlar. Kapitalistlar eksploatatorlar deydi, ya'ni ezib ishlatuvchilar deydi. Bu o'sha nimalar ko'p tushuntirib beray, agar sal yosh kattaroq nimalar ikkidan so'rasanglar kommunistlar. Ezib ishlatuvchi kap bu nimalar.
Yani yani koronavirüs tugama yaptı hali. Hali. Chexiya nimada koronavirusga qarshi janjal bo'ldi. O'shanda janjalni mana shu Yevropa tarafda, Amerikada, o'sha Kanadada namoyishlar bo'ladi, qattiq namoyishlar bo'ladi. Davlat keyin nima qiladi? To'xtatadi koronavirusni. Bo'lmasa ular nima bo'lsa shu Yevropa qo'zg'alib tursin. Yevropa talab qilsin. G'arb talab qilsin nima bo'lsa. G'arb bo'lsa musulmonlar inson huquqlari ham yo'q, nimasi ham yo'q. Ozodlikni eshittirishlarida inson huquqlari, ezgulik jamiyati rahbari uchun qashqadaryolik rosa musulmonlarni ursa bo'ladi. Islomofobiyaga. Oqqo'rg'onda er-xotin is gazdan zaharlanib vafot etdi. Qancha odam o'lsa endi. 1 dekabrdan o'zbekistonliklar hayotida nimalar o'zgaradi? 1 sentabrgacha 14 kun qoldi. 2 hafta qoldi. 30 yilda hech narsa o'zgarmadi. Shu 14 kunda juda katta narsa o'zgarish bo'lgan ekan. Yaxshilikka bo'lsa. Musulmonlarga erkinlikni bersin. Musulmonlar hech kimga yomonlik qilayotgani yo'q. Shu musulmonlarga erkinlikni bersin. To'lqin Astana, Oyatulloh degan yigitlarga o'xshaydigan juda ko'p yigitlar begunoh qamalib ketdi. Jihodchilar deb qamaldi. Masalan, o'sha muftiy muftiyat o'sha nimani aybsiz imom aybsizligini aytib chiqdi, lekin o'sha yerda qolgan odamlar nima qilmadi? Qolgan odamlar himoya qilmadi musulmonlar. Mahalla va nimani himoya qilish nimasi raisligi o'sha vazirligi o'sha mahalla raisini himoya qildi, lekin oddiy fuqaro o'sha ko'chadagi mardikorni hech kim himoya qilmayapti, u qamalib ketadi mardikorlar. Mahalla raisi bilan imom olib qoldi, o'zini tashkiloti bor ekan, o'zini rahbariyati bor ekan, ular himoya qilib olib qoldi. Oddiy xalqni himoya qiladigan hech kim yo'q, oddiy musulmonni himoya qiladigan hech qaysi tashkilot yo'qda. Inson huquqlari ham yo'q, boshqa ham yo'q. Shuning uchun musulmonlar juda jabr ko'rgan. Oddiy namozxon ham shunday 10 yil, 15 yilga qamalib ketish hech gap emasda. Qonuniy jihatdan musulmonlarni himoya qiladigan qonun yo'qda. O'zi hammamiz musulmon, to'g'ri. Endi benamoz musulmonlar borki, masalan, hujjatsiz. Ular musulmon deyish qiyin. Fosiqlarni yendalmaydi. Lekin o'sha namozxon musulmonga juda qattiq tazyiq davom etyapti. O'shalarga ham sal bir e'tibor qaratsa endi hukumat ham biz ham o'zimiz ham birlasha olsaydik islom. Din birlashsa, so'fi, salafiy boshqa boshqa bo'lmasa aniq bular bunaqa zulm qilolmaydi munofiqlar. Musulmonlarga ochiq bunaqa tahdid qilib nima qilolmaydi. O'zbekistonda eng ko'p mobil telefon qaysi davlatdan kirib keladi? Xitoydan kirib keladi. Ma'lumcha, endi hozir ko'ramiz. Qaysi davlatdan kirib kelishini. O'zbekistonda joriy yilning 154 million. Xorijdan qiymati AQSh dollariga teng qiymatda 2 million dona mobil telefon import qilingan. Bu haqda statistika qo'mitasi nima qilindi? 1,5 million donasidan oshgan. O'zbekistonda 14 ta davlatda mobil telefonlar kirib keldi. Xitoy ekan birinchi o'rinda. Kim Vyetnam ekan? 60. Kim Hindiston ekan? Telefon eng ko'p import qilgan davlatlar Xitoy 79.560 million ta. Hindiston 7 million 200. Qozog'iston 5 million 300. Birlashgan Arab Amirliklari 1.4 million. Germaniya 647 ming. Rossiya 175 800 ming AQSh dollari. AQSh dollari bu pul ekan. O'sha million pul nima qilingan ekan? Sotib olingan ekan. Dona emas ekan. Xo'sh, Turkmaniston, Jahon sog'liqni saqlash. Qarang-da, Vyetnam ham kuchli ekan, qarang. Turkmaniston Jahon sog'liqni tashkilotiga kirishga ariza topshiribdi.
Jurnal maqolasidagi mashhur afg'on qizi Rimga ko'chib o'tgani ma'lum bo'ldi debdi. Juda afg'on qizi debdi. E'tibor qaratadi. Mana bu afg'on qizi. Xullas, bu Rimga ko'chib o'tdi. Mashhur afg'on qizi Rimga ko'chib o'tgani ma'lum qilinibdi. Bu o'zbek qizi ham mashhur o'zbek qizlari, mashhur o'zbek ancha o'zbek qizlari Xitoyga tegib ketayotgani ham ma'lum bo'lyapti. Yo'qi, Karasga tegib ketayotgani o'zbek qizlarini. Dubayda fohishalik qilib yurgani, Rossiyani nimalarda buzuqchilik avj olgani bizaga ma'lum. Mana shunaqa o'zbek qizlari haqida dinsizlik bizlarga bergan nima? Afg'on endi o'zi shariatdan dinni yomon ko'radigan odamlar bo'ladi, ular qochib ketaveradi. Hattoki Makka Madinadan o'sha najosatlarni chiqarib tashlaydi Makka Madina. Xuddi shunday bu holiki Afg'oniston, u yog'lardan ketishlar juda ham ko'p bo'ladi. Ya'ni o'sha murdat najosatlarni, o'sha munofiqlarni Makka Madina qiyomatdan oldin chiqarib tashlaydi ikkita shahar. Faqat haqiqiy musulmonlar qoladi. Haqiqiy musulmonlar qoladi. Makka Madina shahrida. Afg'oniston hech narsa emas, o'ylayotmaydi. Chiqib ketib yashasang ham mayli, shu indamay qo'yib, yomonlab shariatni nima qilasan? O'zbekiston olgan qarzlarni nimaga sarflagan debdi. O'zbekiston olgan qarzlarni nimaga sarflagandi? O'zbekistondagi katta birinchi raqamli rahbardan so'rashimiz kerak. Katta buva, nimalarga sarfladingiz bu byudjet pulini? Shuncha qarz olinibdi, nimalar qilindi? Deb savol berilishi kerak o'zi birinchi rahbar. Qoraqalpog'istonda yo'l transport hodisasi O'zbekiston davlat qarzi 25 milliard dollardan oshdi deb. 25 milliard dollardan oshdi. O'zi umumiy qarzdorlik juda ham katta, 25 milliard dollardan oshgan bo'lsa, undan tashqari u davlat tashkilotlarini ham qarzi bo'ldi. Davlat tashkilotlari qaysi davlat tashkilotlari bilasizmi? Neft gaz davlat tashkilotlari, O'zbek temir yo'llari yo boshqa davlat tashkilotlari bo'ladi. Ana shular ham qarzi bor o'shalarning ham. Bunaqa qarzdorlik O'zbekistonda kamaymayapti, oshib boryapti. Bilmadim oxiri nima bo'ladi. 18 yoshli fuqaro Turin talabasini bir musht urib o'ldirib qo'ydi. Qotillik jinoyati juda ham og'ir jinoyat bo'lyapti. O'zbekistonda eshitgan bo'lsanglar, terrorizm bo'yicha terroristlarni tutdi O'zbekiston. Bechora terrorist Qur'on o'qib namoz o'qigan odam. U qotillik qilmagan, o'g'irlik qilmagan, fahsh buzuq ishlarni qilmagan odamni tutatda qamatvoradi. Mayli, Alloh ham o'sha qamalganlarga o'zi g'ofiyat ber. O'shalarga mazlumalarga dunyoda hamma joyda qayerda bo'lsa o'shalarga ham yordam bersin. Pashayan ayib fuqaro himoya qilaman deb pichoqlab. Uchastkovoy. Ha, fuqaroni himoya qilaman deb pichoqlangan uchastkovoy. Bitta Capital Bank aksiyalari Usmonovga yarim himoyachi PSJ bir bolalar. Vatandan quvilgan Temuriy shahzoda Shayboniy xon jangida Boburni qanday mahv etgan? Ya o'zbek o'zi Shayboniyxon haqiqiy o'zbek Shayboniyxon bo'lgan. U Boburiy Turkiy deb hisoblangan.
Ya'ni o'zbeklar nomi Shayboniyxon bilan bog'liq. Yalpi ichki mahsulot hajmi eng yuqori bo'lgan hudud ma'lum bo'ldi. Qani qaysi hududda ekan bizda yalpi ichki mahsulot eng yuqori bo'lgan? Bu degani eng ko'p mahsulot ishlab chiqarilgan hudud degani. Joriy yilning yanvarida Toshkent shahar yalpi ichki mahsulot hajmi 87,8 trillion so'mni tashkil qilib, hudud kesimida yetakchi bo'ldi. Toshkent shahri, so'z Toshkent shahar. Toshkent viloyati 2-chi o'rinda. Navoiy 3-chi o'rinda. Samarqand viloyati 4-chi o'rinda. Farg'ona viloyati 5, Qashqadaryo 6 ekan. Keyin shunday ketgan Andijon Qashqadaryodan keyin Andijon ekan. Qashqadaryo ham 6-chi o'rindayu, lekin baribir aholini yashash tarzi eng past viloyatlardan bittasi bo'lsa kerak. Ishsizlik soni yuqori Qashqadaryo. O'tgan yili yuqori edi. Buxoroda 70 yoshli fuqaro qo'shni ayolni o'roq bilan urib o'ldirdi. Shifoga borish og'riq turlari. Shifokorga borish shart bo'lgan bosh og'riq turlari. Quyosh tutilishi kuzatilgan 4 dekabr kuni. Bu ham yaxshi hodisa, o'shani ham tomosha qilsa bo'ladi, astronomik hodisa. Toshkent viloyatida nomusga tegish jinoyati ko'payib ketibdi. Jinoyatlar ko'payaveradi. Jinoyat shu qadar ko'payadi, agar mana shu ketishda bo'layotgan bo'lsa. O'zi e'tibor bergan bo'lsanglar, bu bir nima chiqishda ham aytilgandi. O'sha rivojlangan davlatlarda qotillik, o'g'irlik, jinoyat juda ko'p bo'lgan. Buzuqlik, fahsh, gibbe, ular jinoyatga hisoblanmaydi, lekin qotillik jinoyati. O'sha mana shu Germaniya, mana shu Yevropa davlatlari, Amerikada juda ko'p sodir etiladi. Mana shu nomusga iznasilstvo, ya'ni zo'rlash, nomusga tegish. Otdim bularni aytuvdik. Endi ikkinchi boshqa. Kunuz. Xudkushlar kamaydi, lekin narxlar osmonda. Afg'onistondagi yangi davr haqida suhbat. Afg'oniston ham xuddi kapitalizmga o'tib qoldimi? Nima bo'ldi bilmayman. Shu muammosi faqat yemish, non, oziq-ovqat mana shunday narsaga tiqilib qoldi-da muammosi. Payg'ambarimiz davlat qurganda, islomiy davlat qurilganda, payg'ambarimiz qurganlarda, sollallohu alayhi vasallam, bilmadim, u birdan o'shanday muammolar bo'lgan bo'lishi mumkin, nimada, lekin ko'proq bir boshqacha bo'lganda, bilmayman, nimaga. Osmonda shu ko'p Tolibon ham ba'zi bir narsalarda xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsa kerak, sunnatga muvofiq bo'lmagan qanday davlat boshqaruvi, iqtisod masalalari, o'sha bank pul tizimlari deydiku, o'shalar ma'lumcha shariatga to'g'ri kelmaydigan bir nimalar bo'lganda, Alloh alam shunday bo'lgan bo'lsa kerak. Chunki bunday bo'lib qolmaslik kerakda, o'zgarish kerak. Hammamiz birdan davlat qurganidan keyin o'sha Xandaq voqeasidan keyin o'sha mashhur g'azotlar Rumga qarshi kurashgan, birdan nimalarni jazolagan o'ziga qarshi o'sha nimalar turganlari. Oz oz Tolibon bir Tojikistondan ham nima qilayotgan? Tojikiston kuchsiz davlat, lekin Tojikiston ham xohlagandek Tolibonni haqorat qilyapti-da hozir. NATO bosh kotibi Rossiya Ukrainaga kunuz deb axborotlar edi. Bu Ukraina bilan chegaraga minglagan askarlarni joylashtirganini aytdi. NATO Rossiya Ukraina bilan chegara 90 mingga yaqin NATO chegirma festivali kutib olingan bu reklama.
ilmsiz tadbirkorlar endi uzoqqa bormaydi. Alisher Istayev biznes transformatsiya darajasida o'zbek tadbirkori transformatsiya qilib o'zgarmasa u yildan keyin hech qaytib qolmaydi. O'zbekiston ham Yevroziya siklish ehtimoli juda ko'p. Tadbirkorlarning qancha foizi tadbirkorlik deganda nafaqat tadbirkorlar. Nafaqat tadbirkorlar o'zgarish kerak. Bu hokimlar, rahbariyatlar, mana bu taraflar ham o'zgarish kerak. Oddiy soliq tizim yo boshqa. U tadbirkorni ayiblab qolsangina o'zgarish kerak ular. Zo'r, ming aqlli bo'lsa. Hozir Elon Musk kelib, o'sha O'zbekistonda ko'p nimalar gapiradi. Elon Musk, Elon Musk. O'zbekistonga kelib shunday biznesni boshlash shunday sinib ketadi. Garantiya mana shu O'zbekistonda mana shu eng baraman degan tashkilot, nima korxona shunday biznesini boshlasa sinib ketadi. Chunki o'sha narsaga tayyor emas hech. Hokimiyatda o'zgarish kerak, boshqaruv tizimlari juda ko'p narsa. U iqtisod degan bilan o'sha o'zini o'ziga yarasha biznesni o'ziga yarasha nimalar bu qonun qoidalari. U faqat birgina nimaga tegib ketmaylik deb, siyosatga tegib ketmaylik deb ehtiyot bo'lib gapiryapti. Yaxshilab o'rganamiz va duch kelganini jazolaymiz. Homilador o'quvchi qiz voqeasi kimlarga chora ko'rilyapti? Chunki kimlarga chora ko'rilyapti? Xo'sh. Xo'sh. Tasavvur qiling, bir viloyatda shahar va tuman hokimligi yo biror prokuratura organida bir xodim pora olayotgan jinoyat ustida qo'lga tushsa, hokim yoki prokuror ishdan olinadimi? Albatta, ularga nisbatan bu nohaqlik bo'lar edi. Unda nega Samarqandda jinsiy zo'ravonlikka uchragan va homilador bo'lib qolgan maktab o'quvchisi voqeasida maktabning direktori, uning ikki o'rinbosar yoshlari, yetakchisi, psixolog, sinf rahbari jami 6 kishi 6 kishi ishdan olish uchun arizalar yozdirilibdi. 13 yoshli qiz maktabda muhit yomonligi tufayli jinoyatga qo'l urgani yo'q. Maktabda emas ekan u, jinoyatga qo'l urmagan ekan. Yoki qizning nomusi maktabda o'qish chog'ida tegilmagan. Qizaloq o'z uyida onasini jazmani tomonidan taqirlangan. Endi taqirlanmagan, qizni o'zi ham ro'y xushlik bergan. Mening fikrimcha u faqat qizni oqlab erkakdan ham bo'lgan, 13 yoshli qizdan ham. 13 yosh ekan, voyaga yetmagan ekan. Dumaslik kerak, chunki unda ham unga ham yoqib tushganda sal onasini jazmani bilan ro'y xushlik qilish. Nima qilish? Ko'ngil xushlik qilish. O'quvchi qizning homilasi 23-24 haftalik deyilyapti. Tibbiyot nuqtai nazaridan unga nisbatan tajovuz kamida iyun oylarida sodir bo'lganligiga aytiladi. Qo'pol bo'lsa ham aytish kerakki, o'zining hikoya qilib berishicha bu ish onasi va akasi yotgan xonada tunlari muttasil ro'y bergan. Xo'p, nega unda maktab mutasaddilari jazolanmoqda? Maktabdagi o'qituvchilar yozgi ta'til chog'ida 2200 dan ziyod o'quvchini qay biri ketidan kuzatib yura oladi? Yo o'qituvchilar tunda har bir o'quvchining tepasiga o'tirish kerak. Kecha men Samarqandda adib va mustaqil jurnalist Karimberdi To'ramurod bilan maktab bo'lganimda viloyat xalq ta'lim boshqarmasi va shahar ta'lim bo'limi musaddadan tomonidan o'qituvchiga ariza yozdirilgani ustidan chiqdik. Aytishlaricha biz mahallaga ketganimizdan so'ng direktor ham ishdan bo'shash uchun ariza yozishga majburlangan. Bu qanaqasi bo'ldi? Bu adolatdanmi? Ishdan olishdan oldin hayfsan yoki jarima qo'llash kabi intizom jazolar ham bor edi shekilli. Azaldan paxta tergan ham, ko'cha supurgan ham, qurilishda ishlatilgan ham turli kerak nokerak tadbirlar bel bog'lagan o'qituvchi bo'lib kelgan edi.
Eng oson va eng qulay jazolanadigan kasb egalari o'qituvchi. Chunki har doim yomonlik kuchi yapaloqqa yetgan. Ichki ishlar idoralari noqonuniy oilalar tarbiya topayotgan bolalarning xavfsizligini ta'minlash uchun mas'ul emasmi? Mas'ul. Ichki ishlar xodimlari mas'ul albatta. Bu faqat quruq o'sha namozxonni izidan poylab yuradi. Agar o'sha qiz hijob borar, o'sha qiz endi u Alloh saqlasin unday zinokor. Musulmonlar unday zinokor bo'lib chiqmasin. Yo bir bola namoz o'qisa ichki ishlar idorasi darrov topiladi. Qanday emas sizga kafolat beradi. Xullas mana shundoq. Qizning onasi ichkilikka ruju qo'ygan rost. Oila nobop. Mahalladagilar buni bilgan. Mahalla raisi va prokuratura inspektori ham hammasidan xabari bo'lgan. Ular turli dalolatnomalar tuzishgan. Voyaga yetmaganlar bilan ishlash komissiyasiga arizalar yozishgan. O'quvchi qiz esa maktabda ham, ko'cha-kuyda ham xulqida tarbiyasizlik namoyon etgan. Umuman, biror nojo'ya qiliqlar bilan tengdoshlari orasida ko'zga tashlangan. Xullas, oilada onasi aroq ichib yurayotgan. O'sha narsa. Qarang-da. Xullas, jinoyat, masalan, mana shunday holatlar bir-biriga bog'lanib keladi-da. Bir-biriga bog'lanib keladi. Birinchi, o'sha jinoyatni boshlanishi ichkilikda erkin sotilishi bilan bog'liq. Biz musulmonmiz deymiz, ha? Nega aroqqa, nimaga juda ham imkoniyatlar keng. Narkotikka ham, hatto narkotik ham ko'plab iste'mol qilib yurishadi. İçkilikki bemalol ko'cha kuylarda bemalol sotiladi. Rossiyada soat 9 dan keyin taqiqlangan aroq sotish taqiqlansa, O'zbekistonda taqiqlanmaydi. Soat 12 da ham, 1 da ham 24 soat sotiladi. Shunday qilib, bir-biri bilan bog'langan holatda jinoyat sodir etilgan. Xo'sh, Karim ber turdi bu. Kunuzda mana shunday gap. Grand Bozor, Toshkent viloyati hokimi iqtisod boshqarmasi xodimi yarim tunga qadar ishda o'tirishga majburlanmoqda debdi. Qirg'iziston kam ta'minlangan oilalarga elektr energiyasi arzonlashtirilibdi. Davron Fayziyev e'tibor. O'zbekistonda COVID, Qoraqalpog'iston. Xullas mana shunday gaplar ekan. Xo'sh, bu kunuzda lampalar orolda otilgan vulqon ekan. Amerika ovozida. Xullas, jahannam mana shunga o'xshatiladi. Jahannamda xuddi mana shunday faqat yonib turgan toshlar bo'ladi deydi-ku. Xo'sh, shunday Madison Success Factors World'a 64. Prezident James Madison tarafından. Vaz. Amerika ovozida Turkiya'da fohisha ayollar fohishalik qilamiz deb janjal qilyapti ekan. Namoyishga chiqibdi. Feminist boshli. Ayollar namoyishga chiqqan fohisha ayollar. Madisonda sayohat. Mana kuni. Apple kunlar bo'ladi. Bizga tegishli asosan shu ekanki, Surxondaryo viloyatidan Turkmanistondagi ma'lumotlar. Turkman faollari haqida debdi. Qobulda Turk maktablari. Ha, Qobulda ham Turk maktablari, maktablar ochilgan, mana shunda hech qanday vahimasi yo'q, qizni ham o'qiyapti. Faqat hijobini o'rab, mana naqa O'zbekistonda bo'lganda 13 yoshda qizlar tug'ib qo'yib, bola tizimini qilib. Mana shunday narsalar oldi olinyapti, xolos. Qo'rqdi, boshqa qilmayotgan narsa bor. Endi bu Amerikada shunaqa Amerika o'zining siyosatlarini vaqtda asosan ma'lum
Şimdi oddiy qilib tushuntirib ketyapman. Turkiyada bu shunaqa ayollar 5000 ga yaqin fohish ayol fohishalik qilaman deb janjal qilgan. Bizda Amerikaning musulmonlar boshqarayotgan shahrida hamma yoq tinchmi? Kamsitishga duch kelgan musulmon aholisi bu ko'p madaniyatli shaharning ajralmas qismiga aylandi va hozirda ular aholining yarmidan ko'pini tashkil qiladi debdi. Amerikadagi bitta shaharda asosiy katta qismi musulmon bo'libdi. Ular bemalol davlatni boshqarishlarga aralashyapti ekan ular Amerikada. O'sha shaharni boshqarishga davlatni emas. Alhamdulillah. Havodan 25 ming dollarlik olmos olinmoqda. Qanday qilib olinmoqda debdi. Shunday gaplar bu yerda. Afrika janubida COVID. Soyib masalasi, soyib shu. Shu yigitda Amerikaliklar o'zi qancha odam o'ldiryapti Afg'onistonda yo boshqada. Birontasi javob bermadi. Bitta musulmon qayta-qayta ko'rsatgan. To'rtdan bishdiroq. Bu yerdagi voqealarda ozodlikka qaraydi. Eronda suv tanqisligi norozilikka keltirib chiqardi debdi. Eron janubida suv tanqisligi Tehron diniy hokimiyatiga qarshi norozilikka aylanib ketdi. O'zi diniy hokimiyat ham Eron respublika hisoblanadi. O'zi unaqa demokratik hokimiyatdan u qadar farqi yo'q. Ya'ni Eron ham demokratik hokimiyat o'zicha islomiy respublika deb qo'yibdi. Respublika degani u o'zlaring bilasizlar boshqaruv tizimi unaqa. İslam'a o kadar alakası yok. Respublika. Ama iş böyle yaptıyken şundan ki İran'da Sultan kısılı gibi bu içi. İran'da yem yaşa çıkıyın. Vallahi hanım. Samarkand'da 13 yaşlı kızın hamala doğru böyle çıkıyor bu içi. Cuma yetiş kuzatıldı. İbrada Yunus'a masjidde Cuma namazı payıttı. Cancan bu içi malumat verildi. Ko'proq o'sha yana aytayapman, o'shani musulmonlar o'yladi, o'sha DX tarafidan rol o'ynab beradigan qo'ponchi o'yladi. Endi bu hozir ichki ishlar aytibdi, biz aloqamiz yo'q debdi. Endi bilmadim. DX bilan aloqasi bormi yo'qmi? Oqqo'rg'onda 3 oy avval oila qurgan er-xotin is gazdan zaharlanib o'ldi. Uni bu kuni zam aytdi, Qalampirzon. Mirziyoyev tibbiyot klaster salomatlik va biznes O'zbekiston ayollarga nisbatan zo'ravonlik deyaptida fohishalari aytdimku o'sha ayollarga emas to'g'risini aytish kerak u onalarga muslimalarga hech qanday yordami yo'q fohishalarni himoya qilish to'xtayotgani yo'q bular juda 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 demokratlar o'zini fohishalarini juda ham himoya qiladi. Voya qipti. Xorug voqiyasi qurbonlar soni 3 kishiga yetdi. Yarador 10 dan oshdi. Tolibon shoh muxtor viloyatida. Juda Tojikistonda janjal bo'lyapti ekan. 3 kishini otib o'ldiribdi deyapti. Bu chora musulmon xalq oldin Qirg'iziston bilan Tojikiston o'rtasida bo'ldi. Unda ham odam o'ldi. Xullas mana shunday gaplar ekan. Texnologiya markazi O'zbekistonda. Bu resurs qayta smartfonlar qarshi taqdimdi. Xullas shunaqa investorlar himoya qilingan. O'zbekiston Turkmaniston chegarasi ikkita gaz punkti qayta tiklanibdi. Bu yaxshi. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shunday